Hayotda eng katta qilgan xatoyim umrimning 4dan 3 qismini ertani o'ylab o'tkazganim bo'lgan. Shamlarni yoqing, tabassum qiling. Eng chiroyli likopchalarda taomlaning. Foydalanilmaydigan buyumlar yig'mang hech qachon. Chiroyli, yarashiqli kiyining. Hech qachon qandaydir muhim daqiqalarni kutmang. Hayot bir lahzada tugaydigan narsa. Buguningizda yashang. Qoyilmaqom, chiroyli va tantanavor.